Mana yana Cobalt so'ragan obunachilarimiz. 2019-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt. Ha, balonlarimiz katta balonlar qo'yilgan 17lik adashmasam 17lik diska balonlar. Variant bormi? Variant. Variantiga ham kelishsa bo'ladi. Mana Cobalt so'ragan obunachilarimizga 2019-yilning oxiri 2020-yilda ishlab chiqarilgan. Mana Cobalt so'ragan obunachilarimizga 2018-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt. Mana Cobalt so'ragan obunachilarimizga 2020-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt. Mana Cobalt so'ragan obunachilarimizga 2018-yilda ishlab chiqarilgan Ravon brendidagi Cobalt. Mana yana Cobalt so'ragan obunachilarimizga 2019-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt. 1.5 motor o'zining motorlari holi hol benzinda yurib kelgan avtomashina. Bu tarafida mana ko'rsatamiz. Balonlarımız katta balonlar qo'yilgan 17lik adashmasam 17lik diska balonlar qo'yilgan Sagay diska. Hali o'rtachasi seni turibdi, salonini ko'ramiz. Oldiga hammaniga parda taqilgan, yarim parda. Hop, polga issiq tushmasligi uchun kobultlarimiz bor, polik bor, chuqur yo'q, avtomat korobka variantidan. Mana barlargacha bor, antradarlargacha bor, probek, probekni ko'rmamiz hozir probekni. Eshikni yopib ochaylik. Mana 17000 km masofani bosib o'tgan. Xo'p, boshqa o'zgartirishimiz yo'q salonda. Ha, rullarimiz mana shu ko'tarilib tushiladi. Orqa tomon eshik eshiklari, orqada ham kovtozlarimiz bor, poliklarimiz bor orqada ham. Narx qancha bo'lyapti ekan aka? Narx qancha bo'lyapti ekan? 115 million narx qo'shyapti. Kelishtirib beringlar. Varianti bormi? Variant. Gapirishamiz. Variantiga ham kelishsa bo'ladi. Sig'dosi qanchagacha bo'ldi? 10 ming bilan. 10 ming qilyapti, berishmayapti. Tepasi bilan kelishsa bo'ladi. Nomerlaringiz? 91lik 229. 33-35. Mana Cobalt so'ragan obunachilarimizga 2019-yilning oxiri 2020-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt. Hozir motorlar namasini ko'rib o'tamiz. Mana motorlar o'zini motorlari turibdi, hech qanaqa gaz balonlari o'rnatilmagan. Hamma joyini ko'rib turibmiz. Hop. Balonlarni ko'rsak, yumshoq balonlar taqilgan, hali yangi holatda turibdi. Salonini ko'ramiz. Salon eshik afishkalari mana ekan. Probek qancha bo'lgan? 2500 bo'lgan. 2540 km masofani bosib o'tgan avtomat korobka. Varianti mana. Xo'p, salonimizda itak boshqa o'zgartirishlarimiz yo'q. Ha, hali benzinda yurgan avtomashina. Mana yon tomonlardan to'liq ko'rinishi. Bu tomonlarda ham mana to'liq aylantirib ko'rsatamiz. 125 million narx qo'yishyapti ekan avtomashinaga. Hop, nomerlarimiz. Hozir nomerlarni aytib o'tamiz. 97 kodi bilan 814 800 40 00. Mana Cobalt so'ragan obunachilarimizga 2018-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt. 4-chi pozitsiyada. Motor ovozlarini eshitib turibmiz. Gaz baloni yo'qmi aka? Ha, Ravon brendida. Buni yon tarafdan ko'rinishlari balonlarimizni ko'rsak, Sagay diska balonlaridan qo'yilgan. Bu nechilik? 17lik diska balonlar ekan. Hozir salonni ochib ko'ramiz. Bir nechaga aka? Salon eshik ochishkalari mana. Qo'l sovg'amizdan. Probek qancha bo'lgan ekan? Bilmayman, egalari. Probek qancha bo'lgan? Probekmi? Ha. Oz ko'ramiz. 49 ming bo'lgan. 49 ming. Mana masofani bosib o'tgan Pioneer magnitofon. Video registratorami? Video registratorami bor. Rol bor, mejika bor. Mejika ham o'rnatilgan. Orqasini ochib turasizmi aka? Orqasini. Aha. Orqa diskar tushmagan mana aka, orqa tomonini ko'rinishi. Orqada bu yerlarga mana spoilerlar qilingan. To'liq ochdi orqasini. Mana orqa tomonini ko'rinishlari. Hop, orqasini ham to'liq ko'rsatib o'tsak, zapas balonlar, to'qlari hammasi chatki.
holatda turibdi mana. Ravon brendida avtomashina mana. Aka narx qancha bo'ladi aka? Narxi 1 million deyapti. 1 million 10 million narx qo'shgan avtomashinaga varianti. Varianti ham bormi? Varianti chiroyli bo'lsa narxi varianti beradi. Chiroyli. Qayerda ekan aka bu? Denovda. Denovda o'zining avtomashinasi. Nomerini yozib berib qo'ying. 530 13 12. Nechilik? 97. 97 kodi bilan. Mana Cobalt choriga yana obunachilarimizga 2020-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt. Oltin nikellarga, ablesovkalarga nikeldan qo'yib chiqilgan. Hozir motorlarni ko'rsak, mana motor holatlari. Gaz balloni yo'qmi deyman. Al gaz balloni ustanovka qilinmagan ekan avtomashinaga. Mana benzinda yuribdi. Mana yon tomonlari. Balonlari yumshoq balonlar taqilgan. 14 ligmi? 14 lik diska balonlari. Mana eshik ochiqlari Cobalt. Bularimiz bilan chol. Chol yo'q, poli bor ekan avtomashinada. 2 ming pozitsiya ekan. 2. 14 ming kilometr masofani bosib o'tgan. Avtomashina video registrator bor. Qo'shib beradi. Orqasini osib turasiz unga. Bu qancha bo'lyapti? Mana orqa eshik ochiqlari orqada ham Cobalt yozuvlarimiz bilan. Ancha chol yo'q, poli bor. Yon tomonlar ko'rinishlar. Orqaga bu yerga sikerlar qo'yilgan. Orqani ochib ko'rsak, katta bagajnik mana hali benzinda. Yuribdi, zapas balonlar hali tushmagan. Hali yozuvlari o'chmagan mana balonlarda. Aka narx qancha bo'lyapti? 110 million narx qo'yishgan, 106 million savdo bo'lgan, berishmagan. Variantiga ham bormi aka? Faqat naqd bo'lsa kelishga bo'ladi avtomashinani. Nomerlaringizni aytib qo'ying aka. 99 kodi bular. Necha? 045 8700. Mana Cobalt so'ragan obunachilarimizga 2018-yilda ishlab chiqarilgan Ravon brendidagi Cobalt 1.5 motorda metanlar ichki ustanovka qilingan avtomashinaga obyektivlarimiz bor mana. Akkumulyatorlarimiz yangi. Balonlarimiz ko'rib turamiz yumshoq balonlardan taqilgan 14 lik diska balonlar. Hali 62 ming yurishgan deyishdi avtomashinani. Masalan, eshik yashiqlari ko'rib turamiz, salonimiz shunday holatda turibdi. Hop, 62 ming yurgan mana. Hop, redutorlargacha bor. Mana ko'rsatdi. Mana proveklarni ko'rib o'tdik. Barlarigacha, hammasigacha bor. Silindrlar abagrev. Abagrev silindrlarmi? İkinci pozisyon bu. 2 euro ekan. Orqalar ruchka ekan. Mana orqa tomon salon ko'rinishlari. 2 euro bilan aka orqa ruchka bo'ladi. Na. Mersa faralari 222. Temir metan? Ha. Temir metan. Zapaskalar qo'yilgan. Ana, zapaskalar joyiga turibdi avtomashina. Shumkasi bormidi? Shumka bor. Ha, shumkasi ham bor ekan avtomashinada. Narx qancha bo'lyapti aka? 95 million narx qancha? Varianti? Varianti birov yarim oy bo'lsa kutamiz. Birov qisqa muddatga bo'lsa bor-a? Ha, qisqa muddatgacha kelishsa bo'ladi. Savdosi qanchagacha bo'ldi? 90 million qilib bermaydi. 90 million qilib berishmayapti. Tepasi bilan kelishsa bo'ladi. Nomeringiz? 97lik 530 20. 97lik 530 20. Denovdika? Denovda. Denovda o'zining avtomashinasi.